o'zini olsin nimadan yaradi? Bir qadrdon nos yasaydigan tanishimiz bor, qo'ydi. Go'ng qo'shmaguningacha nos nos bo'lmaydi. Eng zo'r nos tovuqni go'ngga qo'shilgan. Molni go'ngga, qo'yni go'ngga, tovuqni go'ngga 2% olib kelamiz dedi. Bitsa bor. Hamma nos quruvchilar olib kelib, quritib, katta chopib, mayda chopib qilib, keyin uni aralashtirib rasa bir nimaga o'xshatib turib, mesolovkadan chiqarib, unga oxirgi borida tamakisi borida narsasini qo'shib, endi nima qilasiz? Sinaydimi? Tatadi. Tatib nima qilasiz? Tepasiga tupurdi. Ne tatib? Ha, yerga tupurmaysan-sa, qoraga peshona tegdi. O'zimiz mehnat qilgan narsani dedi, yerga tupuramizmi? Ko'chaga ham salaban bilan chiqamiz dedi. Ha, ko'chaga ham tupurmaymiz, salabanga tupurib. Aralashdi, kim bilib o'tiribdi dedi. Sho'r tarkini ketdi. Ayniqsa kerak bo'lib qolsa. Ular kerakpan bo'ladi, burni ham oqar bo'ladi. Shifat tepasi. Bir gapni bir ayol kelib aytganda ishonmadim. Keyin doktordan ateylar so'radim. Bir ayol keldiki, domla dedi, ayol kishi ham nos cheksa bo'ladimi dedi. Ayol kishi ham nos cheksa bo'ladimi dedi. Kim aytdi bo'lmaydi desam, men o'zimda shu turmushga chiqqanimdan keyin bir narsaning kamligini his qilib yurib, yaqinda bildim. Nima ekan o'zi nos aytgan. Harajat qilgani ketyapsan, erim pul berib falonchi degan nima bor. Odam ko'p turadi oldida, nomi falonchi. Yana aldan men o'shani nosidansa olib kelib yurma, o'shani aynan o'zidan olib kelib pul beruvdi deydi. Borganim sari bir narsa mazza qildiryapti deydi. U xiydi ekan. Uyga kelib deydi, bir dona tashakkurdim, men mazza qildim deydi. Hozir endi bitta chekishyapmiz. Erim bilmaydi, qayta biladi. Erim non ekanini olyapti, sani xotin kishi deb u aldayapti. Oldin bir oyga yetardi, 20 kunga yetyapti deyapti. Chunki bilacha kishi yapti. Nimaga desa, erni so'ragi xotinga ham o'tar ekanda, xotinni erni so'ragi xotinga o'tgandan keyin oshqozonga kirgandan keyin oshqozonni xumor hosil qilar ekanda ayolga. Xuddi ana bir narsa yesa, qomni to'ysa, hojatxona yuborgisi kelib ketyapti. Nima desa, o'sha yerda chekyapti. Allohu saqlasin.